Yoz o'tmoqda so'z. Aynokurlarda Liqala tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 24-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ushbu shior ostida yozgi sog'lomlashtirish tadbirlari olib borilmoqda. Bog'chaning 9-ta guruhida 15 nafar tarbiyachi opajonlardan ta'lim tarbiya olib kelayotgan bolajonlar iyun oyining ilk kunidan boshlab yozni maroqli o'tkazishmoqda. Buning uchun yozgi sog'lomlashtirish davrining kun tartibi va mavzuviy rejalar ishlab chiqilgan. Rejaga asosan o'tgan iyun oyida baxtli bolalik va hozirgi iyul oyida quvnoq yoz hamda kelgusi avgust oyida quvnoq va sog'lom bolalar shiorida sport o'yinlari va mashg'ulotlari o'tkazilgan va o'tkazib kelinmoqda. Shuningdek, kelgusi avgust oyida o'tkaziladigan tadbirlar uchun tayyorgarlik ko'rilib borilyotir. Iyun oyining birinchi haftasida yoz o'tmoqda so'z shiorida kichik va o'rta guruhlarda yozgi o'yinlar, katta va maktabgacha tayyorlov guruhlarida yoz soz mashg'ulotlari yuqori saviyada o'tkazilmoqda. Buning uchun bog'chada barcha sharoitlar yaratilib, sport o'yinlarini bolajonlar to'liq bajarishlari uchun sport anjomlari, kerakli narsa buyumlar mavjud va bolajonlar undan to'liq foydalangan holda guruhlarga bo'linib, sport musobaqalari o'tkazilayotir. Musobaqalarda qo'l mehnati yordamida tayyorlangan sport anjomlari ham bor va bundan foydalanayotgan bolalarga bu sport o'yini qiziqarli bo'lmoqda. Shuningdek, suv havzasi orqali o'ynaladigan bolalar o'yinlari uchun ham maxsus suv basseyni tayyorlangan. O'tkazilayotgan mashg'ulotlar bolalarga yoqayotgani va ularning kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatib, sog'lom hayot sari qadam bosayotganini mashg'ulotlarda faol qatnashayotgan bolajonlarning yuz ko'zlaridan anglash mumkin. Reja asosida tashkil etilayotgan chiniqtirish, sog'lomlashtirish, ko'ngilochar tadbirlar bolalarning jismoniy va psixik rivojlanishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Tashkilotimizda faoliyat yuritayotgan barcha tarbiyachi hamkasblarimiz bilan bolalarni mana shu 3 oylik sog'lomlashtirish davrida jismonan baquvvat va ma'nan yetuk bo'lib, sentyabr oyidan mashg'ulotlarda faol qatnashishlari uchun astoydil harakat qilmoqdamiz, deydi malakali tarbiyachilardan biri Roza Yuldasheva. Bunda bolajonlarimizning har bir kuni va daqiqalarini mazmunli o'tkazish maqsadida har xil qiziqarli chiniqtirish tadbirlari o'tkazilmoqda, didaktik o'yinlar, harakatli o'yinlar o'tkazilmoqda. Bunda bog'chamizning har bir tarbiyachisi va tarbiyalanuvchisi faol ishtirok etishmoqda. Musiqa yo'riqchilarimiz esa mavzuga mos bo'lgan sog'lomlashtirish davriga mos bo'lgan kuyu qo'shiqlar, har xil o'yinlar, o'yin kulgular o'tkazishmoqda. Jismoniy tarbiya yo'riqchimiz esa har xil gimnastikalar, musobaqalar o'tkazmoqda. Bunda chiniqtirish tadbirida bolajonlarimizni havoda chiniqtirish, quyosh nurlarida chiniqtirish, suv havzalarida chiniqtirish tadbirlari o'tkazilmoqda. Darhaqiqat, yoz bolalarning salomatligini mustahkamlash va jismoniy qobiliyatlarini rivojlantirish uchun eng yaxshi davr hisoblanadi. Darvoqe, ushbu bog'chada aynan yozgi sog'lomlashtirish davrida bolalar toza havoda bo'lishi uchun shart-sharoitlarni yaratish, ularning faol harakatlanishini ta'minlashga va bolalar uchun xavfsiz rivojlantiruvchi va sog'lomlashtiruvchi muhitni yaratishga, jarohatlanishning oldini olish hamda bolalarning jismoniy hamda aqliy qobiliyatlarini rivojlantirish ijobiy hissiy holatini shakllantirishga hissa qo'shish orqali bolalar salomatligini mustahkamlashga, ochiq havoda yengil kiyimda jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu ham albatta metodik tavsiyalarga amal qilishga kiradi. Yana shuni ham aytib o'tish joizki, bog'cha tarbiyalanuvchilari ta'til davrida faqatgina sport o'yinlari, jismoniy chiniqtirish mashqlari bilan cheklanib qolmasliklari uchun tarbiyachilar tomonidan boshqa turdagi to'garaklar ham faoliyat yuritmoqda. Raqs to'garaklari muntazam ravishda faoliyat olib borayotgani bolajonlarning iste'dod va qobiliyatlarini yanada oshirmoqda. Ushbu 24-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining kun tartibida tashkil etiladigan sport va sog'lomlashtirish tadbirlari hamda turli xil to'garaklarning maqsadi bolalarning vaqtini sermazmun o'tkazish, ularning ham jismoniy ham ruhiy jihatdan hordiq chiqarishlarini ta'minlash orqali har tomonlama barkamol avlodni voyaga yetkazishdan iboratdir. Bunda yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlarini tashkil etish kelajagimiz egalarini aqlan yetuk, jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishlarga zamin yaratadi degan
umiddamiz. Bugungi kunda 50qala tumani 16-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida maktabgacha ta'lim tizimida tarbiyalanuvchilarning yozgi ta'tilini namunali o'tkazilishi, ularning jismoniy va aqliy salohiyatlarini oshirish, vaqtlarini maroqli o'tkazish, sog'lomlashtirish va chiniqtirish ishlarini tashkil etish, ta'lim-tarbiya jarayonini uzluksiz olib borish, shuningdek, yozgi sog'lomlashtirish tadbirlarini tashkil etish borasida ko'pgina ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur tashkilotda yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulot har yilgi kabi 1-iyundan 31 avgustgacha davom etib, maxsus moslashtirilgan reja asosida faoliyat olib bormoqda. Bunda bolalar ko'p vaqtini toza havoda o'tkazadigan tarzda yaratilmoqda. Sayr vaqtida bolalarning rivojlanishi uchun turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlari bilamizki, bolajonlarimizning ham jismonan ham aqliy salohiyatini rivojlantirishda katta ahamiyatga egadir. Bugun biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Qoraqalpog'iston Respublikasi 50qala tumani Tozabog' ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 16-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotidamiz. Ushbu yerda bolajonlarimizning yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlarini o'tish jarayoni haqida hozir maktabgacha ta'lim tashkiloti metodist bilan suhbatlashamiz. Gulamdan opa, mana shu maktabgacha ta'lim tashkilotida hozirgi paytda yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlari qanday tarzda olib borilmoqda? Mana shu haqda bizga ma'lumotlar berib o'tsangiz. Barcha ta'lim tashkilotlarida bo'lib o'tayotgandek, aynan bizning 16-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 1-iyundan va 31-avgustga qadar yozgi sog'lomlashtirish mavsumi bo'lib o'tadi. Yozgi sog'lomlashtirish mavsumi albatta reja asosida rejalar tuzilib, ilk qadam davlat o'quv dasturi asosida guruhlarimizda rivojlantiruvchi markazlar yozgi mavsumga moslanib bezatilgan. Mashg'ulotlar esa matematika, nutq o'stirish, savod kahollikka tayyorlash kabi bo'lib o'tadi. Ular ham albatta yozgi sog'lomlashtirish mavsumiga xos qilib didaktik o'yinlar bilan birgalikda olib boriladi. Ta'lim tashkilotimizda esa sport, musiqa rahbarlari bilan birgalikda ko'ngil ochar tadbirlar ham tashkil etiladi. Ertaklar olamiga sayohat, yosh sportchilar, men jajji rassomman, men yoqtirgan mashg'ulot degan ko'ngil ochar tadbirlar bo'lib o'tmoqda va ota-onalar bilan birgalikda ham ertaklar olamiga sayohat qilib, ularni ham yozgi sog'lomlashtirish mavsumida jajji kichkintoylar bizning qanday ta'lim tarbiya olib, ularning qanday tadbirlarga qatnashayotganliklarini ko'rish uchun ularni ham taklif etib, ular bilan ham savol-javoblar olib borib, ertaklar olamiga sayohat qilib, ularni ham ta'lim tashkilotimizga, ta'lim ichiga olib kirib, ular bilan ham hamkorlik ishlarini olib bormoqdamiz. Yozgi sog'lomlashtirish mavsumida jajji kichkintoylarga asosan o'yin orqali ta'lim berib, ko'ngil ochar tadbirlar olib boriladi. Oftobda chiniqtirish, suv vannalari va shunga o'xshagan turli xil chiniqtirish tadbirlari olib boriladi. Ta'lim tashkilotimizda jajji kichkintoylarga mutaxassislar, pedagog tarbiyachilar o'z vaqtida ta'lim tarbiya berib borishmoqda. Kuni kecha ushbu tashkilotda mana shunday tadbirlarning biri bo'lib o'tdi. Ushbu bellashuvda bolajonlar, chaqqonlar va epchillar kabi ikki guruhga bo'lingan holda 5 ta shart bo'yicha bellashishdi. Jajji tarbiyalanuvchilar bellashuvda sport o'yinlari bajarish uchun bor mahoratini ishga solgan holda harakat qilib, g'oliblikka jamoa bo'lib harakat qilishdi. O'tkazilgan bellashuvda esa do'stlik g'alaba qozondi. Shuningdek, mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida yozda maktabgacha yoshdagi bolalar bilan o'tkaziladigan barcha tadbirlarni yengillashtirishga, ularning qiziqarli va yorqin o'tishini ta'minlashga, charchoq yozda mashqlarga, turli ko'ngilochar tadbirlarni muntazam uyushtirishga, kichik sayillarni tashkillashtirishga, ijodiy va amaliy ishlarni bajarishga va alohida belgilangan kun tartibiga qat'iy amal qilinmoqda. Yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlari jarayonida katta guruh tarbiyalanuvchilari ishtirokida ertaklar olamiga sayohat uyushtirilib, bu yerda bolajonlar zumrat va qimmat ertagini sahnalashtirilgan holda ijro etib berishdi. Ushbu sahna ko'rinishlari orqali bolajonlarning ijodiy qobiliyatlarining qay darajada ekanligini ham bilib olish mumkin. Menga nanishta qana. Atisa birdaniga kech kiribdi. Qo'rqa boshlabdi.
Bunday tadbir va musobaqalar bolalarning qaddi-qomatini to'g'ri shakllantirishga, yassi oyoq bo'lib o'sishini oldini olishga, asosiy harakat malakalarini rivojlantirish bo'yicha jismoniy ta'lim berishga, o'yin orqali milliy odatlarni tarbiyalashga, harakat ko'nikmalari va jismoniy sifatlarni shakllantirishga, gavdani to'g'ri tutishga, shaxsiy va ijtimoiy gigiyenik malakalarini tarbiyalashga, kundalik mashg'ulotlarda jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishga va ularda ko'nikma hosili qilish kabi xislat larni shakllantirishga yordam beradi. Xulosa qilib aytganda, bunda yozgi sog'lomlashtirish mashg'ulotlarini tashkil etish kelajagimiz egalarini aqlan yetuk, jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishlariga puxta zamin yaratadi albatta.